Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugun bir emas, ikki emas, naq uchta mashinamizni обзор qilamiz. Mana uchalasi родной aka ukalar demoqchi edim, lekin mana uni qoni tortmayapti. Что-то shubhali qanaqadir. Lekin uchalasi ham 0 пробег da, краска lari top toza. Xohlasanglar ko'rib beramiz, chaqirishinglar mumkin. Любой проверка ga tayyor mashinalarimiz. Ichlari полный кожаный salon и qora salonda, mana ko'rishinglar mumkin. И hammasini yurgizdirib, свет larni yoqib ko'rsatamiz mana. Mana qanday yonadi, ko'rishinglar mumkin. Balonlari, oldi свет lari, hammasini balonlari yonadi mana bir xilda. И orqa tarafdan qanday turadi? Uchalasi bir xil. Размер da oz-moz farqi bor, shunga qarab ko'nglingizga yoqqanini tanlab olaverasiz. Kelishinglar mumkin xohlagan paytlaring. Boshqa ranglari ham mavjud.